assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan tez tayyor bo'ladigan salat tayyorlaymiz ekranda ko'rib turgan mahsulotinglar ketadi videoni tagiga to'liq holda yozib qoldiraman birinchi dudlangan kolbasamizn somoncha qilib to'g'raymiz xohlamaganlar o'rniga qaynatilgan go'sht ishlatishlar mumkin tuzlangan bodring qo'ziqorin hammasini somoncha qilib to'g'rab olamiz kartoshka kartoshkani ham mayda somoncha qilib to'g'raymiz tuxum tuxumni ham xuddi shunaqa hammasini somoncha qilib to'g'rab olamiz hamma mahsulotlarimizni endi idishimizga solib kartoshkani yarmini solamiz ozgina bosib ustidan tuz sepamiz chunki kartoshkaga mayonezni tuzi kamlik qiladi faqatgina kartoshkaga tuz sepamiz ustidan kolbasani solamiz kalbasi o'zi dudlangan bo'lgani uchun unga tuz sepmaymiz mayonez suramiz sho'r bodringimizni solamiz uni ham mayonezlaymiz har bitta qatorimizni mayonezlab chiqamiz ustidan tuxumni solamiz tuxumni ham bosib bosib ustidan mayonez surtamiz har bitta qatori solganda ustidan ozgina bosib yuorish kerak bo'lmasa qolipda yaxshi ushlab turmaydi ustidan yana mayonez suramiz har bitta qatorga oxirida kartoshkamizni qolganini solamiz buni ham yaxshilab tekislaymiz ozgina tuz sepamiz har doimgidek faqatgina kartoshkaga tuz sepamiz qolgan narsalar o'zi tuzli chunki ustidan endi 100 gramm sirimizni qirib xolodilnikka 2-3 soatga qo'yib qo'yamiz 2-3 soatdan keyin olib ustini xohlagancha bezatishimiz mumkin Men zaytun donalari bilan bezatdim o'rtasiga qo'ziqorinimizdan qo'yib chiqdim bu ham xohishingizga qarab albatta salatimiz tayyor 2-3 soat холодильникda turgan salat mazasi juda ham yaxshi bir biriga o'tgan bo'ladi yoqimli ishtaha tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar